Zoom'da ishlarim, muammolarim bilan borib Instagram'ga oxirgi vaqtlarda kirolmay qoluvdim. Bugun qarasam, Nilfar opam Hamidova bilan ancha kunlar oldin bir rasm tushib istoriya qo'ygandik. Kommentariya kelibdi: "Do'zaxda yonasizlar, tudin, sudin" deb. Ota-onalar, ko'ti yulmagan mullalar. Sizlardek g'iybatchilar bilan jannatda o'tirgandan ko'ra luchi do'zaxda yonganim yaxshi. Zoti yonimda Nilfar opa Hamidova bo'ladi. Nima qilasizlar o'zingizlarni, kutinglarni, kirligilardan Nilfar opani ham ijodini bulg'ab, ijodini buzib. Sizlar ham ozgina o'zinglarga o'xshat qilib, o'zinglarga qarab sal zamonaviylashsalaring, sizlarni ham o'bikim kinoga olib qoladi. Eshitlicho, jim yuramiz. Mana buni ochib bo'ladi. Orqadan tortiladi. Shuni bog'lab qo'yaman. Belni ham tortib turadi. Bo'ladi, mana shuni ochib qo'yaman. Mana shuni bo'ldi. Hamda qilib tikamiz. Butun